rahbariyat tizimi eng kerakli, eng ko'p murojaatlar qabul qilinadigan sohaga aylanib ulgurdi. Jarayonning shaffof va tezkorligi fuqarolarga bir qator yengillik bermoqda. Notariuslar bir kunda 100 ga yaqin murojaatchilarni qabul qilishadi. Biz bugun ko'plab murojaatchilarni o'ylantirayotgan turli savollar kelib chiqishiga sabab bo'layotgan meros masalasi haqida ma'lumot beramiz. Meros transmissiyasi va taqdim qilish bo'yicha vorislik nima? Ularning farqli jihatlari haqida ma'lumot bersangiz. Merosxo'rlarga merosga bo'lgan huquq to'g'risidagi guvohnomalarni notarial tartibda rasmiylashtirishda, demak, ayrim holatlarda o'sha fuqarolik qonunchiligida belgilangan, demak, o'sha meros transmissiyasi yoki taqdim qilish bo'yicha vorislik holat tartibida meros masalalari hal qilinadi. Tushunarliroq qilib aytadigan bo'lsak, meros transmissiyasi nima? Meros transmissiyasi bu Fuqarolik kodeksining 1141 moddasiga asosan, agar merosxo'r meros qoldiruvchidan keyin o'sha meros olish huquqiga ega bo'lgan holatlarda ushbu merosni qabul qilishga ulgurmay vafot etgan taqdirda uning meros olish huquqi uning merosxo'rlariga o'tishini bildiradi meros transmissiyasi. Ya'ni aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, ota vafot etdi, farzand merosxo'r. Lekin farzand muayyan vaqt ichida merosni rasmiylashtirmadi, merosga bo'lgan huquq to'g'risidagi guvohnoma olishga ulgurmasdan vafot etdi. Ushbu holatda meros olish huquqi farzandning merosxo'rlariga, qonun bo'yicha merosxo'rlariga o'tadi, ya'ni uning farzandlariga, uning demak turmush o'rtog'iga, eri yoki xotiniga va birinchi navbatda va uning ota-onasiga meros olish huquqi o'tadi. Bu meros transmissiyasi. Vasiyatnoma bo'yicha merosga bo'lgan huquq to'g'risida guvohnoma uchun quyidagi hujjatlar kerak bo'ladi. Meros qoldiruvchining o'lim haqidagi guvohnomasi, merosxo'rlarning shaxsini tasdiqlovchi hujjatning asli, vasiyatnomaning asli, marhumga tegishli mol-mulklarni tasdiqlovchi hujjatlar, meros qoldiruvchining bolalari va ota-onasining qarindoshlik darajasini tasdiqlovchi hujjatlar, meros qoldiruvchining oxirgi doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga olinganligi to'g'risidagi ma'lumotnoma. Agar meros vakil orqali rasmiylashtirilsa, ishonchnoma taqdim etiladi. Taqdim qilish bo'yicha vorislik transmissiyadan farqli jihati, demak, agar farzand meros qoldiruvchidan oldin vafot etsa, demak, meros olish huquqi farzandning avlodlariga o'tadi. Farzandlar, faqatgina farzandlariga o'tadi. Bu o'rinda, demak, er-xotin, uning ota-onalari merosxo'r sifatida kirib kelmaydi. Farqli jihati shunda. Kimlar qonun bo'yicha merosxo'r bo'lsa-da, meros olish huquqiga ega emas. Qonunchiligimizda qonun bo'yicha merosxo'r bo'lishiga qaramasdan, meros olish huquqiga ega bo'lmaydigan holatlar ham nazarda tutilgan. Birinchidan, demak, Fuqarolik kodeksining 1119 moddasiga asosan noloyiq merosxo'rlar tushunchasi yoritilgan. Demak, dastavval aytib o'tish kerak, noloyiq merosxo'r masalasi sud tomonidan hal qilinadi. Demak, va ushbu yuqorida aytilgan moddada o'sha qanday holatlarda noloyiq merosxo'r deb topilishi mumkin bo'lgan holatlarni ayrimlari sanab o'tilgan. Jumladan, merosxo'r, demak, o'sha meros qoldiruvchini hayotiga suiqasd qilgan bo'lsa, misol uchun, boshqa merosxo'rlarni yoki manfaatdor shaxslarni, demak, o'sha arizasiga asosan sud tartibida merosxo'r noloyiq merosxo'r deb topilishi mumkin. Bundan tashqari, meros qoldiruvchi tirikligida o'sha agar vasiyatnoma rasmiylashtiriladigan bo'lsa, biror o'ziga tegishli mulkni ikkinchi, uchinchi shaxslarga, misol uchun, vasiyat qilish niyatida notarial idoraga murojaat qilib yoki o'sha vasiyatnoma rasmiylashtirish huquqiga ega bo'lgan qonunning 26 moddasida belgilangan vakolatli organlarga murojaat qilib vasiyat rasmiylashtirsa va o'z vasiyatnomasida qonun bo'yicha merosxo'rlarni to'g'ridan-to'g'ri merosdan mahrum qilsa, o'g'lim qizimni, demak, ushbu vasiyatnoma bilan merosdan mahrum qilaman deb to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatgan holatlarda, demak, o'sha qonun bo'yicha merosxo'r bo'lishiga qaramay merosxo'r meros olish huquqiga ega bo'lmaydi. Merosxo'r merosdan voz kechishi mumkinmi? Merosxo'r istalgan paytda notarial idoraga murojaat qilgan holatda o'ziga tegishli bo'lgan merosdan voz kechishi mumkin.
Ya'ni voz kechish tartibi, demak, Fuqarolik kodeksining 1147 va 41148 moddalarida belgilangan tartibda va shartlarda ariza bilan murojaat qilish orqali amalga oshiriladi. Merosdan voz kechishning o'ziga xos jihati bor. Demak, birinchidan, demak, meros mulkidan qisman voz kechib bo'lmaydi, uni mumkin emas. Ikkinchidan, demak, merosdan meros olish huquqidan voz kechishni orqaga qaytarib olish mumkin emas. Notaris tomonidan meros rasmiylashtirishda qonun hujjatlarida nazarda tutilgan boshqa hujjatlar ham talab qilinishi mumkin. Amaliyotda merosdan voz kechish holatlari ko'p uchraydi. Asosan fuqarolardan so'ralganda, demak, ular buni, demak, o'sha otamiz mana shu boshqa farzandiga vasiyat qilgan edi. Masalan, yozma ravishda vasiyat qoldirmagan bo'lsa ham, shu farzandiga qolishini xohlagan edi degan holatlar bilan izohlashadi. Bundan tashqari, meni bu ulushga ehtiyojim yo'q, men o'zim moddiy ahvolim yetarli degan holatlar bilan izohlashadi holatlarni.